9-mavzu tenglamalar. Bugun tenglamalar, ya'ni tarkibli tenglamalar mavzusini birgalikda bajarib chiqamiz. Birinchi, amallarni bajaring va bir xil qiymatli ifodalarni tanlab oling. Ushbu suratlar muallifini toping. Ya'ni birinchi misolni bajaramiz. Buni javobini topamiz keyin. 34 ga ko'paytiramiz 56 ni, qo'shamiz 271 ni. Buni birinchi ko'paytirish, keyin qo'shish bajariladi. Hisoblaydigan bo'lsak, 2175 chiqadi. Demak, birinchi yulduzli tong rasmini kim? Vincent van Gogh chizgan ekan mana. Vincent van Gogh. Endi qaranglar, ikkinchi misol. 5000 ayrilgan 56 ko'paytirilgan 22 barobar. Birinchi 56 ga ko'paytiramiz 22 ni, 1232 chiqadi. Keyin esa 5000 dan ayirib tashlaymiz. Javob 3768 chiqadi. Qaysi? Ivan Shishkin chizgan ekan. Qaysi? Qarag'ayzor rasmini Ivan Shishkin chizgan ekan. Mona Lisani kim chizganligini hozir hisoblaymiz. Qaranglar. Mona Lisani albatta kim chizadi? Leonardo da Vinci chizadi. Buni ham hisoblaymiz. 40200 ni 6 ga bo'lamiz, ayiramiz 28 ni. Barobar 6672 chiqadi. Keyingi misol. Tenglamalarni yechishimiz kerak ekan. Ya'ni ikkinchi. Tenglamalarni soddalashtiring va ularni tekshirmasdan yeching. X qo'shilgan 18 barobar 23 ko'paytirilgan 2 ayrilgan 22. X qo'shilgan 12 barobar 23 ni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsam 46, keyin 22 ni ayiramiz. X qo'shilgan 12 barobar 46 dan 22 ni ayiramiz. 24 chiqadi. Keyin shu joyda x ni topganimizda 24 dan qaranglar, mana bu 12 o'ng tarafga ayirish bo'lib o'tadi. X barobar 12 ga teng bo'ladi. Keyingi uchinchisi. Y ayrilgan 23 barobar 45 ko'paytirilgan 8 ayrilgan 200. Mana shu joydan y ayrilgan 23 ni topamiz. Qaranglar, birinchi 45 ga ko'paytiramiz 8 ni, keyin ayiramiz 200 ni. Javob 160 chiqadi. Endi mana bu ayrilgan 23 tenglikning narigi tomoniga qo'shish bo'lib o'tadi. 23 qo'shamiz. Y barobar 160 ga 23 qo'shadigan bo'lsam 183 chiqadi. O'ng yoki chap tomondan bir nechta amal ishtirok etgan tenglama tarkibli tenglama deb ataladi. Misol uchun 2 ga ko'paytirilgan x ayrilgan 4 qavs ichida barobar 28. Mana shular nima bo'ladi? Tarkibli tenglama. Agar tenglamani chap yoki o'ng tomonidan sonli ifoda turgan bo'lsa, ularni hisoblash kerak. Ya'ni hozir ko'rsatganimizdek birinchi ularni hisoblaymiz, keyin esa tenglamani bajaramiz. Chap tomonda bir nechta amal turgan bo'lsa, noma'lum o'rnida son turibdi deb tasavvur qiling. Chap tomondagi amallar tarkibini ko'rsating. Tartibini ko'rsating. Oxirgi amaldan qutulish bilan tenglamani yeching. Mana hozirgidek hisoblab olamiz birinchi navbatda. Keyin esa bajaramiz. Endi 4-tenglamani ko'rsataman. Qaranglar. Bizda 3-misolimiz berilmagan. Mana tepada ekan-ku. 3. Amallar tartibini aniqlang va oxirgi amalning qaysiligini ayting. Amallar tartibi birinchi mana shu bo'lish amali, ikkinchi esa ayirish. Demak, oxirgi amal nima? Ayirish. Keyingisida birinchi mana bu ko'paytirish bajaramiz, ikkinchi buni ko'paytiramiz, keyin uchinchi esa nima qilamiz? Qo'shamiz. Keyingisi ham shunday. Mana birinchi qavs uchun bajaramiz, ikkinchi esa buni ko'paytiramiz, uchinchi yo'l nima qilishimiz kerak? Qo'shishimiz kerak bo'ladi. Birinchi ifoda o'zi turaveradi. Ikkinchi ifodani qaranglar. 36 da qo'shilgan 72 deb yozsak bo'ladi. Keyingisi m ayrilgan 12 qo'shilgan 18. Qaranglar, 12000 so'm qarzim, 12 so'm qarzimiz bor edi, 18 so'm pulimiz bor. Qarzimizni to'lasak necha so'm pul qoladi? 6 so'm pulimiz qoladi. Mana shuni bajaramiz. 4. Tenglamalarni tekshirish bilan yeching. Y ayrilgan 8 ko'paytirilgan 4 barobar 72. Mana shu tenglamani bajaramiz.
Buning uchun qaranglar, bu tenglamani bajarishimiz uchun mana bu 4 ni tenglikning narigi tomoniga o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 72 ni nimaga 4 ga bo'lamiz. Y ayrilgan 8 barobar 72 ni 4 ga bo'ladigan bo'lsam, 7 ni ichida 1 marta bor, 32 ni ichidachi 8, 18 bo'ladi. Y barobar 8 imiz 18 ga, ya'ni o'ng tarafga o'tganda qo'shish bo'lib o'tadi. Y barobar necha chiqar ekan? 26. Endi pastdagi ikkinchi tenglamani bajaraman. 3 ko'paytirilgan x qo'shilgan 16 barobar 61. Qaranglar, 3 ko'paytirilgan x barobar 16 o'ng tomonga o'tganda ayirish bo'lib o'tadi, chunki qo'shish. 3 ko'paytirilgan x barobar ayiradigan bo'lsam 5, 5 dan 1 ni ayiradigan bo'lsak 4. Endi x ni topishimiz uchun mana shu o'ng tarafda turgan 45 ni 3 ga bo'lamiz. X barobar 15 chiqadi. Endi 3-chi tenglamaga o'tamiz. 24 qo'shilgan m bo'lingan 9 barobar 15. 24 qo'shilgan m ni topib olishimiz kerak. Birinchi navbatda qaranglar, ko'p bo'lingan 9 bo'lsa, keyingi tarafga ko'paytirish bo'lib o'tadi. 24 qo'shilgan m barobar 15 ni 9 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 135. Mana shu joyda m ni topishimiz uchun 135 dan 24 ni ayirishimiz kerak. M barobar 5 dan 4 ni ayiramiz 1, 13 dan 2 ni ayiradigan bo'lsam 11 chiqadi, ya'ni 111. Keyingisi k bo'lingan 5 qo'shilgan 8 barobar 12. Qaranglar, mana shu joyda k bo'lingan 5 12 ni 8 ni nima qilamiz? 12 ga ko'paytirishimiz kerak. Ko'paytirish bo'ldi, ayirishimiz kerak, chunki qo'shish. K bo'lingan 5 barobar 4. K ni topishimiz uchun 4 ga nimani? 5 ni ko'paytiramiz. K barobar 20 chiqadi. Mana 4 tala tenglama ham bajarildi. 5-chi. Tenglamani yozing, ya'ni tenglamalar qiling. X va 187 sonlarni 8 ga ko'paytirsak, X va 178 sonlarni 8 ga ko'paytirsak 2808 soni hosil bo'ladi. Shu yerda bitta so'z tushib qolgan, mana shu x va 178 sonlari yig'indisi yoki ayirmasi deyish mumkin edi, bo'linmasi deyish mumkin edi. Shuning uchun qaranglar, birinchi holatda ishlab ko'rsataman, yig'indi qilib 178 yig'indisini 8 ga ko'paytirsak 2808 soni chiqadi desa qanday bajariladi? X qo'shilgan 178 barobar mana bu 8 2808 tarafga nima bo'lib o'tadi? Bo'lish bo'lib o'tadi. X qo'shilgan 178 barobar bo'ladigan bo'lsak 351 hosil bo'ladi. X topadigan bo'lsam 351 dan ayiramiz, 178 ni X barobar 173 hosil bo'ladi. Mana shunday bajarishimiz mumkin. Agar shu yerda X ayrilgan 178 bo'ladigan bo'lsa, oxirida 351 ga nima qilishimiz kerak bo'ladi? Qo'shamiz. X barobar 351 qo'shilgan 178. X barobar 9, 12, 1 siyotda 3 ga 1 ni qo'shamiz 4, yotdagi bilan 529 son hosil bo'ldi. Keyingisida qaranglar, mana bunda berilgan sonlar bo'linmasiga deyapti. Agar 650 va y sonlarining bo'linmasi mana ne qo'shsak, ya'ni 438 ni qo'shsak barobar 488 hosil bo'ladi. 650 bo'lingan y barobar 488 dan ayiramiz 438 ni. 650 bo'lingan y barobar ikkalasini ayiradigan bo'lsam javob 50. Qaranglar, y ni topishimiz uchun oldin ham aytib o'tganman, agar noma'lumning chap tarafida bo'lish yoki ayrilish kelsa, u shu holatda saqlanadi. 650 ni 50 ga bo'lamiz. Y barobar 0 bilan 0 qisqarib ketadi. Javob 13 chiqadi, ya'ni 65 ni 5 ga bo'ladigan bo'lsa. Endi 6-misolga o'tamiz. Aziza bir son o'yladi, qaranglar. Aziza o'ylagan sonni x deb yozamiz. Unga 1980 sonini qo'shdi. Chiqqan natijani 4 ga bo'lgan edi. Qavs qo'yishimiz albatta kerak. Barobar 566 hosil bo'ldi. Mana shu tenglamani ishlash uchun mana qaranglar, 4 ni ko'paytirish qilib o'tkazamiz. 566 ni 4 ga ko'paytiramiz. X qo'shilgan 1980 barobar ko'paytiradigan bo'lsak
2264 chiqadi. Endi x ni topishimiz uchun mana shu 2264 dan ayiramiz 1980 ni. Javob 284 chiqadi. Mana shunday bajariladi. Endi 7-misolni bajaramiz. Amallar sxema bo'yicha bajaring. Amallarni sxema bo'yicha bajaring. Rassomning familiyasini toping. Ya'ni qaranglar. Birinchi x ning o'rniga 0 qo'yib hisoblayman mana. X ning o'rniga 0 qo'yadigan bo'lsam x barobar 0. Uni 20 ga ko'paytiramiz. Necha? Qaranglar, birinchi amalda mana 20 ga 0 ni ko'paytiraman. Javob 0 chiqadi. Endi 0 keldi, qaranglar. 250 dan kichkinami? Hami yo'qmi? Yo'q bo'ladigan bo'lsa 184 ni qo'shamiz. Ha bo'ladigan bo'lsa, ya'ni 184 qo'shamiz, yo'q, kichkina emas bo'ladigan bo'lsa 182 ni ayiramiz. Bizda hozir 250 dan kichkina, ha, demak nimani qo'shamiz? 184 ni qo'shamiz. 0 ga 184 qo'shadigan bo'lsam 184 chiqadi. Javobini yozaman. Endi qaranglar, y 184 chiqdi. Endi keyingisini bajaramiz. Ya'ni x ning o'rniga x barobar nechani qo'yishimiz kerak? Mana 3 degan qiymat qo'yamiz. X barobar 3. Birinchi x ni ko'paytiramiz 20 ga barobar 60 chiqadi. Ya'ni qaranglar. Yo'qmi hami? Ha bo'lsa nimani qo'shamiz? 184 qo'shamiz. 60 ga qo'shamiz 184 ni barobar 244 chiqadi. Yozamiz 244. Endi keyingisini qaranglar. 5 ni qo'yamiz, x barobar 5. Barobar 5 ni ko'paytiramiz 20 ga 100. 100 kattami, kichikmi 250 dan? Ha, kichik. Demak 100 ga 184 qo'shamiz. Barobar 284 chiqadi. Yozaman 284. Keyingisida x ning o'rniga nimani qo'yamiz? 10 sonini qo'yamiz. 10 ni ko'paytiramiz 20 ga 200. 200 250 dan kichikmi? Ha bo'ladigan bo'lsa 184 ni qo'shamiz. Barobar 384 chiqadi. Yozaman 384. Keyin esa 12 ni qo'yamiz. 12 x ning o'rniga 12 qaranglar, mana 20 ga ko'paytiraman. Barobar 240 esa yana 250 dan kichik ha bo'ladi. 240 ga qo'shamiz 184. Qo'shadigan bo'lsam 4 12 3 4 424 chiqadi. Yozaman 424. Endi qaranglar, 14 ga ko'paytiraman 20 ni barobar 0 280. Qaranglar, 280 50 dan kichikmi? Yo'q. Demak 280 dan nimani ayiramiz? 182 ni ayiramiz. Ayiradigan bo'lsam 8. 17 dan 8 ni ayiradigan bo'lsam 98 chiqadi. Yozamiz 98. Amallarni sxema bo'yicha bajaring, rassomning familiyasini toping. Mana shunday bajarildi. Endi qaranglar. Pastda mana y ning qiymatlari berilgan, harflarni qo'yib chiqaman mana bu. B 284 chiqqani e, 424 chiqqani n harfi, 384 chiqdi. K harfi, 98 chiqdi. A harfi, 244 chiqdi V harfi. Benkov ekan mana shu familiya, rassomning familiyasi. Keyingisiga o'tamiz. 8-chi qaranglar, qulay usulda hisoblang. Ya'ni 85 dan nechta berilgan? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ekan. Ya'ni 85 ni 10 ga ko'paytirishimiz kerak, barobar 850 chiqadi. Keyingisida qaranglar, 118 ga qo'shamiz 282 ni 3000 bo'ladi javobi. Oson, qulay usul. Keyin 38895 ga qo'shamiz 1000 qo'shamiz. Ya'ni 105 ga 895 qo'shadigan bo'lsa 1000 40000 chiqadi. 40000. Endi 40000 ga 3000 ni qo'shadigan bo'lsam 43000. Barobar. Qaranglar, 4 ga 25 ni ko'paytirishdan qulay usul bo'ladi. Keyin 2 ga 5 ni. 2 ga 5 ni ko'paytiradigan bo'lsam 10, 4 ga 25 ko'paytiradigan bo'lsam 100, ko'paytirilgan 2994. Barobar. Qaranglar, ko'paytirganimizda mana 3 ta 0 bor, a? Shuni 2994 ni oxirga 3 ta 0 yozib qo'ysam yetarli.
Endi keyingi misolni bajarganimizda qaranglar, ikkala ya'ni bir xilni qavsdan tashqariga chiqaramiz. 2889 ni qavsdan tashqariga chiqaradigan bo'lsam 25 qo'shilgan 75 bo'ladi. Barobar 25 ga 75 ni qo'shadigan bo'lsam 100, 2889 ni ko'paytiramiz 100 ga barobar ana shunday oxiriga 2 ta 0 yozib qo'yaman, ya'ni 288900 soni hosil bo'ladi. Keyingisi qiziqarli misol ekan. Qutida 7 ta qizil, 5 ta ko'k rangli bo'yoq idishi bor. Birdaniga 3 ta qizil bo'yoq idishi chiqishi uchun qaramay qutidan nechta idishni olish kerak? Buni tushuntirib beraman sizlarga. Qaranglar. 7 ta qizil, 5 ta ko'k bor. Endi birdaniga 3 ta qizil chiqishi kerak. 3 ta qizil. Birdaniga 3 ta qizil chiqishi uchun, ya'ni buni 100% ehtimolligi chiqishi uchun o'quvchilar qaranglar. Idishdan qaranglar. Agar bunda 5 ta ko'k bor, to'g'rimi? 4 ta olsak yoki 2 ta olsak, hammasi ko'k chiqishi mumkin. Aniq 3 ta qizil chiqishi uchun mana shu qizilga ko'klarni qo'shamiz. Ya'ni 8 ta biz oladigan bo'lsam, albatta uning 3 tasi nima bo'ladi? Qizil chiqadi. Uyga vazifani bajarishdan oldin sizlarga bitta narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Ya'ni 3-sinf matematika 4-qism endi YouTube kanalimizga joylashtirilmaydi. Bu Telegram yopiq kanalimizga joylashtirib boriladi, ya'ni 4-qism. Bu video darsliklarni siz qo'lga kiritishingiz uchun mana shu ekranda ko'rinib turgan karta raqamiga atigi 30 ming so'm evaziga o'sha video darslar tashlab boriladigan kanalga ulanishingiz mumkin, ya'ni maktab darsligi. Mana shunday video sifatli qilib yozib borib tashlanadi. Ya'ni YouTube sahifamizga yuklanayotgan videolarimiz endi yopiq Telegram guruhimizga tashlanadi. YouTube ga esa yuklanmaydi. Buning uchun nima qilish kerak? Mana shu 30 ming so'mni mana shu kartaga tashlab, ya'ni Xalimbetov Shahzod bo'lib chiqadi. Mana shu kartaga tashlab, mana Telegramdan chekini mana shu matematik 16 yoki mana shu videoning ostida link bo'ladi. O'sha link, videoning ostidagi link, ya'ni Telegramga bog'lab beradi. Mana shu nickname'ga Telegramdan tashlaydigan bo'lsangiz, o'sha chekni siz yopiq Telegram guruhiga qabul qilinasiz. Unga video darslar tashlab boriladi. 3-qism darslar tugadi, yana bir mavzu chiqadi. Keyin 4-qismniki mana shu yopiq Telegram kanalimizga tashlab boriladi. Qaranglar, 2 oydan ko'proq vaqt, ya'ni mana shu 4-qismning kitobi mayning 25-sanasigacha o'tiladigan bo'lsa, mana shu muddatga atigi 30 ming so'm, ya'ni 15 oyga 15 mingdan ham kamroqdan tushadi. U abet puli ham emasda 15 ming so'm degani. Mana shu summaga ulanishingiz mumkin. Endi uyga vazifani bajaramiz. X qo'shilgan qaranglar. 277 bo'lingan 3 barobar 114. X qo'shilgan 277 3 tenglikning narigi tarafiga ko'paytirish bo'lib o'tadi. 144 ko'paytirilgan 3. X qo'shilgan 277 barobar 3 ga 4 ni ko'paytiramiz 12. Birsi yodda. 3 ga 4 ni ko'paytiramiz 12 yoddagi bilan 13, yana birsi yodda. 3 ga 1 ni ko'paytiramiz 3 yoddagi bilan 4. X barobar 432 ayrilgan 277. X barobar qaranglar mana. Mana shunda buni nima qilishimiz kerak? Ayiramiz. 5 12 dan 7 ni ayiradigan bo'lsak, yana 5 4imiz 3 bo'lib qoldi. 3 dan 1 ni ayiradigan bo'lsa 155. Keyingisi tenglamani o'zini yozmayman-da, qaranglar. X ayrilgan 67 ni topishimiz uchun 720 ni birinchi navbatda 80 ga bo'lishimiz kerak. X ayrilgan 67 barobar 9 chiqadi, ya'ni 720 ni 8 ga bo'ladigan bo'lsam 9. X barobar 9 ga nima qilamiz? 67 ni qo'shamiz. X barobar 9 ga 67 ni qo'shadigan bo'lsak 76 chiqadi. Tekshirish yo'li bilan yeching degani qaranglar. Mana chizamizda tagiga tek deb yozishingiz mumkin. 2 nuqta qo'yib
155 qo'shilgan 277 bo'lingan 3 deydigan bo'lsak barobar 114 chiqadi. Keyingisi ham shunday mana yozadigan bo'lsam 720 bu tarafda 76 ayrilgan 67 barobar 80. Mana shuni bo'ladigan bo'lsak, mana bo'lish qolib ketdi. Bo'ladigan bo'lsam 80 chiqadi. Keyingi 11-masala. Rassom suratdagi dekabr va yanvar oylarida chizdi. Ya'ni suratni. U dekabr oyida har kuni 4 soat 30 minutdan qatnashdi. 4 soat 30 minutdan ishlabdi. Ya'ni 4,5 soat. Yanvar oyida esa bundan mana bu dekabr yozib qo'yamiz, D deb yozdim. Yanvar oyida esa bundan ko'p, ya'ni 4 soat 30 daqiqaga qo'shamiz 1 soat 40 minutni. Qo'shadigan bo'lsak, qaranglar mana 30 ga 40 ni qo'shamiz 70 minut bo'ladi. Buning 70 minutni soatga aylantirib yozaman. 70 minut deganimiz barobar 1 soat. U qancha minut bo'ladi? 10 minut. 10 minutini yozib olamiz. 1 soat esa yodimizda saqlab turamiz. 4 ga 1 ni qo'shadigan bo'lsak 5 yoddagi bilan 6 soat. 6 soat 10 minut chiqdi. U suratni chizib bu tugatish uchun jami qancha vaqt sarfladi? Qaranglar. Dekabr oyida 31 kun bor, to'g'rimi? Yanvar oyida esa 31 kun bor. Ya'ni 4 soat 30 minut qo'shilgan 6 soat 10 minut. Ikkalasini qo'shib turib nimaga ko'paytirishimiz kerak? 31 ga ko'paytiramiz. Barobar. 30 ga 10 ni qo'shadigan bo'lsam 40 minut chiqadi. Qaranglar, soatni qo'shamiz 10 soat bo'ladi, to'g'rimi? 10 soat. Endi buni minutga aylantirib olaman. 13 ga 31 ga ko'paytirishdan oldin minutga aylantiramiz. 10 soat deganimiz 600 minut bo'ladi. Qo'shamiz 40 ni. Barobar 640 chiqadi. Endi qaranglar, shu 640 ni nimaga ko'paytiramiz? 31 ga ko'paytirishimiz kerak. Barobar ko'paytirsam 19840 chiqadi. 19840. Endi bu minutda chiqdi. Necha soat va minut? Buni 60 ga bo'lamiz. Minut buni 60 ga bo'ladigan bo'lsam 330 soat qoldi 40 chiqadi, ya'ni 40 minut. Mana shunday bo'ladi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr. Darslarimiz endi yopiq Telegram kanalda bo'lib o'tadi. Yopiq Telegram kanalda sizni kutib qolamiz.